Barchaga assalomu alaykum. Bir obunachimizdan kelgan savolga javob bermoqchiman. Assalomu alaykum. 17 yoshman. Koreys tilini qanchada o'rgansam bo'ladi va TOEIC imtihoniga qanchada tayyor bo'laman deb savol qoldiribdilar. Avvalo koreys tilini qay darajadan boshlab o'rganishingizga bog'liq. Agarda siz 17 yosh bo'ladigan bo'lsangiz va avvalda koreys tilini o'rgangan bo'lsangiz, hozirgi darajangizga bog'liq. Misol uchun, koreys tilini 0 dan boshlab o'rganmoqchi bo'lsangiz, 3 oydan 4 oy ichida siz boshlang'ich chiqara olasiz, ya'ni TOEIC 1 yoki TOEIC 2 ga harakat qilsangiz bo'ladi. O'z ustingizda astoydil ishlab davomiy o'qishingiz kerak. Agarda 8 oydan 1 yil ichida koreys tilini to'xtatib qo'ymasdan o'qiydigan bo'lsangiz, TOEIC 3 ga harakat qilishingiz mumkin. Lekin orada to'xtatib qo'ymaslik kerak. Uzilish bo'ladigan bo'lsa, 1 yil, 1.5, 2 yilga ham cho'zilib ketishi mumkin. Albatta, hammani qabul qilishi o'ziga bog'liq. Men tillarni o'rganishni 5-6 sinfdan boshlab tavsiya bergan bo'lardim, chunki nafaqat koreys tili, boshqa barcha chet tillarini qabul qilish yoshlari 5-6 sinfda ancha rivojlangan bo'ladi, chunki grammatika nimaligini tushunishni boshlaymiz u yoshda. So'z yodlashimiz oson bo'ladi, esimizda qolishi oson bo'ladi. Shuning uchun hali 17 yoshda bo'lsangiz, bemalol harakat qilsangiz bo'ladi. Albatta, bu mening o'zimning shaxsiy fikrim. Bundan keyingi o'qishlaringizga omad tilaymiz.